Vaqt inson ega bo'ladigan narsalarning eng qimmatbahosi. Yuqorida aytganimizdek, Alloh Mulk surasida ko'pchiligimiz bilamiz, Tavorak surasi deymiz. Bizni nima uchun yaratganligini bir kere eslatadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Allazi xalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sadaqallohul azim. Mulk surasining 2-chi oyatida aytayaptiki, Alloh shunday bir zotki, o'limni va tiriklikni yaratdi. Sizlarni qaysi imtihon qilish uchun qaysi biringiz go'zal amal qilasiz dedi. Mufassirlar aytadi, nima uchun Alloh taolo birinchi o'limni zikr qildi? Axir inson yashab keyin o'ladi-ku. Nima uchun birinchi o'limni zikr qildi desa, mufassirlar aytadilarki, agar inson o'limni eslasa, ko'p yaxshi amal qilar ekan. Yashashdan ko'ra o'limni ko'proq eslasa, demak, o'laman-ku derkanda gunohdan tiyiladi, o'laman-ku derkanda yaxshi amal qilar ekan. Shuning uchun Alloh taolo aytayapti. Bu bir. Ikkinchidan Baqara surasida keladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Kayfa takfuruna billahi va kuntum amwata. Sizlar qanday qilib o'ligi deysizlar va menga kufr keltiryapsizlar? Ya'ni dunyoga kelmovdinglar-ku. Men sizlarni dunyoga keltirib qo'ydim, umr berdim, rizq berdim, hamma narsani beryapman. Nima uchun endi menga ishonmayapsizlar deyapti Alloh taolo. Bu oyatda esa o'limni va tiriklikni yaratdidan murod o'zi o'ligi deysizlar, yo'g'i deysizlar. Men bir qatra nutfadan jon berib, onani qornida kattartirib dunyoga keltirib tiriltirdim. Maqsad nima? Ayyukum ahsanu amala. Qaysi biringlar chiroyli amal qilasizlar? Ko'p amal qilasizlar demadi talabda. Go'zal amal, chiroyli amal qilasizlar. Agar o'sha go'zal amalni ko'p qilsa yaxshi. Ulamolarimiz ushbu oyatni tafsiri aytibdilarki, ayyukum ahsanu amalada amal qachon go'zal bo'ladi desa ikkita shart bor. Birinchisi ixlos, ikkinchisi savob, ya'ni to'g'rilik. Ixlosdan murod qilayotgan ishingizni Xudo uchun deb qilishingiz, ikkinchisi esa o'sha shariatda aytilgan bo'lish. Mana shu ikkalasi jamlansa go'zal amal bo'ladi. Lekin ikkisidan biri tushib qolsa, unda savob yo'q. Deylik, namoz o'qiyapsiz, Xudo uchun deb o'qiyapsiz-u, lekin shariatda aytilganda o'qimayapsiz. Uni savob yo'q. Yoki bo'lmasa, namoz o'qiyapsiz-u, Xudo uchun o'qimayapsiz. Unda ham savob yo'q. Demak, namoz o'qiysizmi, roza tutasizmi, ihson qilasizmi, birovni muammosini hal qilib berasizmi? Birinchisi Alloh uchun deb qildingiz, ikkinchisi shariatda shu bo'lganligi uchun qildingiz. Ana shunda sizni amalingiz chiroyli bo'ladi va savob beriladi. Ixlos bo'lsa-yu, shariatga muvofiq bo'lmasa. Ha? Ikkinchidan, shariatga muvofiq bo'lsa-yu, ixlos bo'lmasa, ya'ni Alloh uchun bo'lmasa, unda ham savob bo'lmaydi deb ulamolarimiz tafsir qilishgan. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam fazurul qubura fa innaha tuzakkirul maut. Qabrlarni ziyorat qilib turinglar, chunki u o'likni, o'limni eslatadi. O'limni eslagan inson esa yaxshi bo'lishlikka harakat qiladi. Mana qabristonga kiraylik. Shart emas juma kuni kirishimiz. Xohlagan bir vaqtda kiraylik. Mayli juma kunda kirish fazilat. Hech bo'lmaganda juma kuni kiraylik, ko'ringlar qanchadan qancha insonlar yotibdi. Bu o'lganlarning ichida qahramonlar ham bor. Bu o'lganlarning ichida shoirlari bor. Bu o'lganlarning ichida qorilari bor. Bu o'lganlarning ichida sudxo'rlari bor. Bu o'lganlarning ichida hammasidan bor. Duppayi yotibdi. Farqi nimada hozir bilasizlarmi? Kimdir chiroyli tosh qo'ygan bo'lishi mumkin. Shu. Uni tagidagida farq yo'q. Musulmon u ustidagiga qarab emas, shu yerda yotgan insonni tafakkur qiladi. To'xta, shular ham zo'r edi-yu, rahbar edi, mashina orqasida ketardi. Lekin o'ldi. Men bu odam mashhur qori edi-ku. Shu inson ham o'libdi. Uni hech xudo ham ushlab turmagan ekan. U ham o'lim sharbatini tortibdi. Men ham shu yerga bir kun kelar ekanman. Na bironta qabrni ustida bolasi o'tirganini ko'rdingizmi? Yo'q. To'g'ri ziyoratga keladi bolasi, ayoli, aka-uka jigar, lekin oylab, yillab qabr ustida o'tirganini ko'rganmisizlar? Hammaning o'zining ishi bor, bola-chaqasi bor, yashash kerak endi. Otasi o'lsa o'lib qolavermaydi-ku. Onasi o'lsa, to'g'ri onamiz dunyodan o'tsa biz uchun katta bir sinov, lekin endi onam o'ldi, shu yerda yotibdi, 24 soat yoki yillab shuni qabr ustida o'tira olmaymiz-ku. Hayot davom etish kerak. Nafaqa qilishimiz kerak, o'qishimiz kerak, ishlashimiz kerak. Ha, ana tafakkur shu.
Demek beni olib kelib qo'yarkan, chiroyli qilib kafallab, janozamni o'qitib, halol pok qilib olib kelib qo'yarkan u, lekin endi o'zim bilan o'zim bo'lar ekan. Nima qildim o'zim bilan sherik bo'lay degan? Foyda qildimmi, zarar qildimmi degan savolni beradi. Mana bu insonni vaqtdan unumli foydalanishlikka da'vat bo'ladi. Alloh taolo hammamizni o'shanga kirguncha amallarimizni, yaxshiligimizni ko'paytirsin.